O'g'ri ayol. Jahon detektiv durdonalari. Ushbu to'plamga butun dunyo tan olgan zabardast detektiv yozuvchilarning eng sara hikoyalari jamlangan. Bu adiblarning ba'zilari, aytaylik, Agata Kristi, Stiven King, Jek Richerlarning nomi o'zbek o'quvchilariga yaxshi tanish bo'lgan Stiv Allen singari adiblar ilk marta o'zbek tiliga tarjima qilinyapti. O'quvchilarning ajoyib asarlarini o'qish bilan bir qatorda jahon tan olgan yozuvchilarning hayoti va ijodi ham tasavvurga ega bo'ladilar. Biz sizlarga Zarbdor tuman axborot kutubxona markazi tomonidan Stiv Allenning O'g'ri ayol jahon detektiv asarini o'qib tanishib chiqishingizni tavsiya etamiz.